Xo'p, barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini Mo'tkir. Guys, obunachilar, bugungi videologimiz Buxoro avtomobil bozoridan Spark'la qatordan Spark avtomashinalar narxlari bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba, kun sanasi esa 7-yanvar 2024-yil. Bizning sofir yurtdan yurib ko'rayotgan akalarimiz, oltin boshlarimiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bariga sog' salomat kelishlik hammalaringizga nasib bir joylashsin deb qolamiz. Qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga Tashkent Motors kompaniyasidan hozir kecha kunimizda keltirayotgan texnikalarni, mikroavtobuslarni ko'rsatib o'tamiz. Taklif beramiz, xo'p, bav mikroavtobuslarimiz, Jack M3larimiz, Jack M4larimiz, xohlagan turdagi mikroavtobuslarimizni bemalol Tashkent Motors kompaniyasi yetkazib beradi. Agar xarid qilmoqchi bo'lganlar bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqinglar. Bek Buxoro kanalidan ko'rdim degan mijozga chiroyli chegirma bonuslari bor. Bek Buxoro kanali sizlarga tavsiya qiladi. Bek Buxoro kanalining Moskva va Moskva oblastida yashovchi obunachilar diqqatiga, kimni immigratsion kartasi to'lgan bo'lsa, Qozog'iston chegarasiga kirdi chiqdi qilish uchun bormoqchi bo'lsa, Suhrob akamizning xizmatlarini taklif qilamiz. Ko'rib turgan avtomashina bilan siz qiynalmasdan, komfort holatda bemalol borib kelishingiz mumkin. Xizmatlarimiz 100% sifatli va ishonchli. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Bek Buxoro kanalidan ko'rdim degan mijozga chiroyli qilib skidkala qilib beriladi. Suhrob akamiz o'zimizni Buxoroni farzandi. Promokod Bek Buxoro. Sparkla qatordan ko'rishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba, kun sanasi esa 7-yanvar 2023-yil. Birinchi avtomashina mana shu Spark oq rangdagisi. Propan gaz, yangi motor, ABS, konditsioner. Ushlab turing. Turing. Diska Euro balonlari yangi. Shumka bo'lmagan. Eshiklar knopkada, chuqur kiygizilmagan, ninolon tashalgan korobka mexanika. Mana. Xo'p. Zadni vid kamerasi bor. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi toza aka. Kraska toza, yili 2000. 19. 19. Yurgani? 58000. 58000. Kraskasi toza. Puli nech pul deyapsiz? Pulini 8700 kesib deb yana beramiz. 8700 dan o'tib beramiz nasib etsa. Avtokreditdan beradi. Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 93lik. 656. 656. 3700. 3700. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Xo'y, mana sizlarga Spark avtomashinasidan ko'rsatamiz. Buxoro avtomobil bozoridan 3-chi pokoleniya metan, 1-chi pozitsiya yangi motordan avtomashinamiz, motor holatlari ajoyib. Balonlari yangi, diski Euro. Assalomu alaykum. Shumka bo'lgan. Eshiklar uchnoy, chuqur kiygizilgan, ninolim tashalgan. Korobkasi mexanika. Metanchasi bu. Metani bor. Pozitsiya bir aytib o'tganimizdek, svet salatovi. Mana. Mana. Xullas, mana. Rometan nima shuni, ha? Rometan. Sentermi? Center. Rometan center mashina. Xo'p, yili 2000. 13. 13. Yurgani? Yurik 170. 170 ming, ha? Pulini nimagan? Pulini nech pul deyapsizlar? Pulni 6.5 bo'lsa beramiz. 6.5 ga beraveramiz, ha, nasib bo'lsa. Telefon nomer. Telefon nomer. 93lik. 687. 22. 22.00 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Xo'p, mana sizlarga stalnoy svetdagi Sparkdan ko'rsatamiz. Spark avtomashinamiz yangi motor, konditsioner, 3-chi pokoleniya metan gazlar bilan jihozlangan. Diska saka diska balonlari holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chuqur kiygizilmagan, kiygizilgan, ninolim tashalgan. Xo'p. Mana umumiy ko'rinishi. Xo'p, kraskasi qanday buni? Hozir egalaridan ma'lumotini olamiz kraskasini. Aka kraskasi qanaqa? 2 ta kirli oldi. 2 ta oldin kirli bo'lsa kraskasi bu. Yili 2000. 13. 13 yurgani? 215. 215 ming ta. Puli? 6800. Aytilishi 6800, yana kamaytirib beramiz, ha. Telefon nomeringizni ayting. 98lik. 98lik. 180. 180. 76 67. 76 67. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasiz. Xo'y, mana sizlarga GSV rangdagi Spark avtomashinasidan ko'rsatamiz. Konditsioner, ABS, yangi motordan, yoqilg'i benzinda. Diska o'ziniki, balonlar holati zo'r. Shumka bo'lmagan, eshiklar uchun knopkada. Chuqur kiygizilmagan, ninolim tashalmagan, korobka mexanika. Xo'p. Aka, yili nechi buni? 15 yurgan nechta? 39 ta. 39 mingda kraskasi toza. Toza. Pulini nech pul deyapsiz?
7 yarım ay topsuz. Yine kim aytırı veriyoruz ha? Aha, telefon ne veririz aytın? 93. 93'lük. 655. 63. 303. Bana şehirde bir de pitnozu bırakın tamam ha? Tegilin bakalım. Tamam. Şuna. Bana sizlere Spark avtomaşinasından görürsün etmemiz. Bu horo avtomobil bozorudan. Üçüncü pakalini metan. Kansani rabuesleri bozor. Motor kolatları. Diske, yero diske balonları. Yenge. Şuna izolatsiya bo'lmagan. Oynala kinopkada. Jen qalaysan? Shokki izilgan, inon tashlangan. Necha yo'qisan? 3. 3. Hola ham 3 yo'qsanmi? Kim bachasan? Dilshotni. Dilshotni? Dadam bachasdi. Ha. Qayerdansan? Kogon. Kogon nami? Oy, avtomashinas. Turli umumiy ko'rinishi. Xo'p, kraskasi qanaqa aka? 5 kg bitta petno bor. Xo'p, qaysiga? Mana shunga petnosi bor, ha? Yili 2014. 14 yurgan yili 80000 ta. 80000 ta puli 7.5. Aytilishi 7.5. Naqd bilan kamaytirib beramiz, ha, nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 93'lik 689 689 89 89 76 76 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasiz. Xo'p, mana sizlarga oq rangdagi Spark avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Yangi motor, kondisioner, ABS, yoqilg'isi benzin. Diskasaga diska 15 maka, balonlari holati zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada, chixoki kizilmagan, ninolim tashlanmagan, korobkasi mexanika, Merz deflektorlar o'rnatib qo'yilgan. Mana. Xo'p. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi toza, yili 2000. 19. Yurgan yili 74 ta. 74 mingda puli nech pul deyapsiz? 8700. Aytilish 8700, yana kamaytirib beramiz, ha, nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 91'lik 415 02 00 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Xo'p, mana sizlarga qora rangdagi Sparkdan ko'rsatamiz. Spark. Koreyski motor. 3-3 pokoleniya metan, kondisioner, ABS. Delcor akkumulyatorlarida. Sizga sakatiskiy uzun ratnoyi, balonlari holati zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar knopkada, chixol kiygizilgan, ninolim tashlangan, korobkasi avtomat korobka. Audio sistemalar bor, yurgan yo'li 72000 tami. Registratorlar ham bor. Kamera, sensor. Aha. Mana. Kraskasi qanday buni uka? Yo'q, kraskasi radio. Kraska yo'q, yili 2000. 12 yurgani 72000. Puli necha pul deysizlar? 7200. Aytilish 7200 kamaytirib beramiz, nasib bo'lsa. Telefon nomer? 33lik. 33lik. 656. 656. 77. 77. 17. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, to'g'ri sotib olasizlarmi buni? Qanchaga olasizlar? 8500 ga. Yil nechchi? 19 yurgan nechta? 23000 ta. Mexanika avtomat? Mexanika. Yoqilg'isi qanaqa? Benzin. To'g'ri, tabriklaymiz, muborak bo'lsin. Yaxshi kunlar mening. Kerak ettingmi bu? Olot Olot tumani Arabxona qishlog'iga ketdi. To'g'ri, yaxshi kunlar mening. Yo'li ham rangida yo'q bo'lsin. Mana shunaqangi narxnavlar. Xo'p, mana sizlarga oq rangdagi Spark avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Yangi motor, kondisioner bor. Pozitsiyasi 2 marka, yoqilg'i benzin. 2-pozitsiya. Diskka qat'iy zo'r. Mana. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar knopkada, chixol kiygizilgan, ninolim tashlangan, korobka mexanika. Mana. Xo'sh, benzin. Aha, yoqilg'i benzin. Kraskasi qanaqa aka buni? Bitta krelda kraskasi bor. Yili 2000. 2012 yangi motor. 12 yangi motor. Yurgani? Yurgani 135000 ta hali o'zining. 135000 ta. Puli nech pul deyapsiz aka? Pulini 6700 deyapmiz. 6700 aytilishi. Ha. Kamaytir beramiz nasib bo'lsa. Ha, xayriga o'tib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 91'lik. 91'lik. 312. 312. 7200. 7200 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasiz. Sparkdan davom etamiz. Ko'rsatishga Spark avtomashinamiz. Xo'p, yangi motor, 3-chi pokoleniya metan, kondisioner, ABS-lari bor avtomashinamiz. Motor holatlari ajoyib. Diska yevro, balonlari holati zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz knopkada, chixol kiygizilgan, ninolim tashlangan, korobka mexanika. Xo'p, mana. Avtomashinamizning umumiy ko'rinishi.
Kraskası kanaka aka? Bitta kirilchasi yo'q, kraskasi. Mana shu kiril orqa kirilda kraskasi bu yili 2000 15. 15 yurgani 124000. 124000. Kraskasi sheriga puli nech pul deyapsiz? Puli 7.5. Aytilishi 7.5. Ha, kelishdi. Kamaytirib beramiz anasi bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 93lik. 657 657 63 66 63 66 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Xo'p, mana sizlarga JK 2 rangdagi Spark avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. 4-chi pokoleniya metan, kansaning rabeslari bor, motori ishlab turibdi. Motorchasi jo'r ishlab turibdi aka, lekin. Diskam 15 mi aka? 15. Saka diskam bo'lsin, balonlar holati zo'r. Shumayzalatsa bo'lmagan eshiklar knopkada, chixol kiygizilgan, nom tashalgan, korobka avtomat, audio sistemalari bor, yurgan yo'li. Nechta bun yurgan aka? 77. 77 ming tami? Voilà. Aka kraskasi qanaqa endi buni? Eshikchasi ana shu sepilganda. Shu eshik eshigi sepilgan-a? Yili 2000 18-19. Aha, kuzib 19, texmas 18. Yurgani 72 ming dedingizmi? 77. 77 mingda. Pulini nech pul deyapsiz? 10 ming deyapmiz, kelishdi beramiz. Aytilishi 10 ming dollar, yana kamaytirib beramiz, ha, nasib bo'lsa aka. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 90lik. 711. 711. 0094. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasiz. Xo'p, aziz obunachilar, mana sizlarga oq rangdagi Spark avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz, Buxoro avtomobil bozoridan. Yangi motor, 3-chi pokoleniya metan, konditsioner, ABS, mana avtomashinamizning motor holatlariga e'tibor beramiz. Holati ajoyib. Diskasi, Euro diski, balonlari ham zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar knopkada, chixol kiygizilmagan, korobka mexanik audio sistemalari bor. Mers deflektorlar o'rnatib qo'yilgan. Kraskasi qana aka? Kraskasi qanaqa? Kraska bitta ana shu repetnochasi bor, to'g'ri. Qolgan joyi. Yili 2018. 18 yurgani? 110 mingta. Puli? Puli 8400 deymiz, yana kelishamiz. 8400 arzon qilib beriladi, ha? Telefon nomeringizni ayting. 95 95lik 717 717 67 66 67 66 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga oq rangdagi Sparkdan ko'rsatib o'tamiz. 2015-yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pokoleniya metan. Yangi motor, ABS konditsionerlari bor. Xo'p, mana. Diskasi o'zi radnoy diskasiga balonlar o'rnatib qo'yilgan. Yangi holatda, shumka bo'lmagan, eshiklar knopkada, chixol kiygizilmagan, ninolim tashlangan, korobka mexanika pozitsiya 2. Mana ninolimlari. Qanday yaxshimiz. Sog'lig'iz yaxshi. Metani bor. Böyle koyun tabi metan. Bitti pınar. Şunga pitnosu bora. Zaten bit kamera. Yeli 2015 yürügen neç kilometre? 93.000. 93.000. Kraskası 3 harika. Pulu neç bildi olsun? Pulu 7.300. Aytilişi 7.300 yana kamaytır. Beramız ha, nasıl bilsa? Beramız. Telefon nomeriniz ayting. 614.90'lik. 90'lik 614. 49.49. 49.49. Kimga makul bilsa alakaya çıkasın. JK2 rangdagi Spark avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buna. Konditsioner bor, ABS bor, yoqilg'isi benzin. Diska, saka diska, balonlar holati ajoyib. Shumka bo'lmagan. Tanirovkaga ruxsati bormi aka? Tanirovkaga ruxsati bormi? Oynalar knopkada chixol kiygizilgan, ninolim tashlangan, korobka avtomat. Spen abagrev. 42 ming yurgan. Korobka avtomat. Stoplar o'zgartirilgan. Benzinda. Yoqilg'i benzinda. Mana. Kraskasi qanaqa aka? Bitta pitnochasi bor. Bitta pitnosi bor. Yili 2000 22. 22. Yurgani 42.000. Pulu neç pul deyapsiz? 11.400. Aytilishi 11.400. Yana kamaytirib beramiz. Ha, 11.200 oxiri bo'lsa beraman. Avtokreditga ham ketaveradi. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 90lik. 080 322. 322. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Xo'p, Spark avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Motorlari 4-chi pokoleniya metan, konditsioner, ABS-lari bor. Diska, saka diska, balonlar yumshoq. Shumka bo'lmagan. Eshiklar knopkada, chixol kiygizilmagan, bo'lib tashalgan, korobka avtomat, audio sistema bu. 42 ming yurgan. Nomeri Kraskasi qanaqa aka?
Yili 2000 22 yurganlik 42000 ta pulini ish bildiz. Aytilish 11000 kilometr beramiz, ha? Telefon nomeringiz ayting. 93lik 655 70 70 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz.